Ammalan bolaman degeni kesem yığıla vay men tanma kemegeniki tanmayt dedim. Nekenet mı kızamık çıkarttı der kızıl romalarda uğrap kızıl perdeler tutturup kızıl köylek tiktik giydirip ısırıp tutup hüp beden bayağı men alıp çağı yürüp bende balam ölüp kalat dip vaqtan beri kızamık çıktı bulam. Hani qaysiga? Menga. Domlandık. Bu taza azap yürügen men yaşlı. Anjım olgan ben. Qanday aytganingizni qilmadim men ham pichoq otganingizni aytib bering. Yana holatım olib kelmadingmi? Esini paplin material olib qo'ydim sizga 4 metr. O'zi tiktirib olasiz dedim. Bugun esini chiqdi. Mana seni vaqting yo'q. Xalatlig'larni deb shu zumradnikini. Xalatlaringizni o'zim tikib beraman. Paplin materialni berib yuboraman uyga kiyishga. Kirchimga yaxshi paplin olib qo'ydim. 4 metr ko'ylakdan chiqarib yuvib qo'yganman. Xalatim bittasini tikib berishim bo'lsa, u yoqda xalatim yo'q. Zumrad berdikan-ku. Taptani ber, sandiqqa tashlab qo'ying, o'lim tigimdi. O'ngib ketadi dedim, taylab qo'ying dedi. Pichoq otganingizni aytib bermasiz. Juda yomon-da, hamshaylarim kuni bilan kelib, men o'tirib ortiga yozilgan tapchan, televizor qo'yib, so'z so'raydi, osh qilamiz. Eshikni bunday qiladi, g'iq o'chaqda yana yopadi, g'iq akir desak kirmaydi, chiq desak chiqmaydi. Ochaverar, g'iq qiladi, yo'q, shunyerimga deb o'tga qasab pichog'itdi. Shunday o'ssa mana pechanasida, mana yerdan mana sanchilib qasa. Unday chan sanchilib. Voy dadajonday dadasi uyda yotib turib qo'ydi. Yugurib pishdim men dadasi ko'rsa shu pichoq menga tiqadi. Mana deb yorg'im taydi, shunday bir yomon. So'ng keyin birdan olasi qon ketyapti, bir hamshaylar shakar qo'yadi, qora piyoq qo'yadi. Voy o'lay dedi, endi nima qilaman, men qo'rqib qoldim. Undan keyin dadamga, voy dadajon, dadamga ulug'or, dadamga aytaman. Dadanga aytma, ustum beraman. Ustum katta pulda. Hali bersangiz aytmayman dedi. Ustum berdik, ustumni oldi da shakar pakar qo'ydi, ostida ketdi. Bir qapdamir. Toza qiyomat. Shu aytgan qildi.